Farg'onada Taho Tico bilan to'qnashdi. To'qnashuv oqibatida Tico mashinasi majaqlanib ketgan. Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlangan Taho yo'l transport hodisasini sodir etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda holat aks etgan videolar tarqaldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat xavfsizlik harakati yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi matbuot xizmati bergan ma'lumotlarga ko'ra, 2003-yilda tug'ilgan fuqaro Chevrolet Taho avtomashinasini boshqarib, Marg'ilon shahar Ahmad Yassaviy va Tinchlik ko'chalari kesishgan chorrahaga yaqinlashib kelayotgan vaqtida yo'lning qarama-qarshi yo'nalishiga chiqib harakatlangani oqibatida o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan 1992-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvdagi Tico bilan to'qnashgan. Oqibatda Tico haydovchisi va bir nafar yo'lovchisi tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Marg'ilon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.